Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Pike faoliyatimni yakunlash haqida o'ylamagandim, ammo so'nggi 6 oy og'ir bo'ldi. Endi yelkamdan tog' ag'darildi. Gerard Pike faoliyatini yakunlagandan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Ko'p yillarni shu yerda o'tkazdim, ko'p o'yinlarda maydonga tushdim. Faoliyatimni tugatishni orzu qilmaganman. Ketish haqida hech qachon o'ylamaganman. Ammo ba'zida vaziyat shunday rivojlandiki, qaror qabul qilish kerak. O'tgan 6 oy juda qiyin bo'ldi. Endi o'zimni erkin his qilaman. Bu unutilmas tajribani o'zim bilan olib ketaman. Hayot davom etmoqda, yangi bosqich boshlanadi. Bu yog'iga nima qilaman? Endi ming xil narsani sevadigan odamning davri keldi, lekin birinchi navbatda ta'tilga chiqaman. Yelkamdan tog' ag'darildi, so'nggi bir necha oy oson bo'lmadi. Bor kuchimni ishga solishga harakat qildim, raqobatlashdim va o'ynadim. Biroz yaxshi yoki biroz yomonroq kunlar, muvaffaqiyatlar va xatolar bo'ldi. Borimni berdim, bu menda g'urur uyg'otdi, deydi Barcelona himoyachisi. Real iloji boricha tezroq bu futbolchini yo'qotmoqchi. Real Madrid endi Eden Hazardga ishonmaydi va uning tezroq ketishini istaydi. 31 yoshli yarim himoyachi Madrid klubining rejalariga kirmaydi. Madridliklar u bilan hisoblashmaydi, deb yozadi Marca. Yarim himoyachi raqobati imkoniyatni Rodrigo Goyes va Marco Asensioga boy berdi. Ba'zilar Real Madrid murabbiylari shtabi Mariano Diasga Edendan ham yuqoriroq baho berishadi. Klub endi vaziyat o'zgarishiga ishonmaydi. Azar Real undan mamnuniyat bilan qutulishini allaqachon biladi, lekin u Madridni tark etmoqchi emas. Bu uning aniq pozitsiyasi. U buni to'g'ridan-to'g'ri va bilvosita aniq ko'rsatadi. Deylik, yaqinda yarim himoyachining farzandlari Real Madrid akademiyasida tahsil ola boshladi. Real Madrid jahon chempionatida 2022 Azarning yuqori saviyada o'ynash istagini tiklaydi degan umidda. Shuningdek, klub jahon chempionatidan keyin yarim himoyachini qiziqtiradigan boshqa jamoadan taklif tushishiga umid qilmoqda. Ammo hozirda Azar Realdan ketish haqida o'ylamayapti. Azarning amaldagi shartnomasi 2024-yilning yozida yakuniga yetadi. Joriy mavsumda yarim himoyachi jamoa tarkibida 6 uchrashuvda 229 daqiqa maydonga tushib, bitta gol urdi va bitta golli uzatmani amalga oshirdi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real Guardiola'ning kuchli shogirdiga ko'z tikyapti. Real tarkibini kuchaytirish borasida ish olib bormoqda. Hozir jamoada 10 qanot himoyachi sifatida o'ynayotgan Dani Carvajal ko'p jarohat olyapti. Klub uning o'rnini bosa oladigan o'yinchini Manchester City'dan topdi. Madridliklar Jose Guardiola shogirdi Joao Cancelo'ni yozda o'z safiga qo'shib olmoqchi. Mutaxassislar bu transfer osonlikcha amalga oshmasligini ta'kidlashmoqda. Chunki Portugaliyalik himoyachi murabbiylar shtabining ishonchini qozongan asosiy figuralardan hisoblanadi. U klub bilan 2027-yilning yozigacha davom etadigan shartnomaga ega. Agar Manchester City uni Realga qo'yib yuborishga ko'nsa, madridliklar bu transfer uchun 70 million eurodan ortiq to'lov qilishi kerak bo'ladi. Benzema Realning navbatdagi o'yinida ham maydonga tushmasligini Ancelotti tasdiqladi. Carlo Ancelotti Karim Benzemaning Rayo Vallecanoga qarshi o'yinda qatnashmasligini ma'lum qildi. Karim o'zini yaxshi his qilmagan uchun o'ynamaydi. U bilan hammasi yaxshidek tuyuldi, lekin u biroz muammoga duch keldi va ertaga u maydonga tushmaydi, deydi Real bosh murabbiyi. Shu bilan birga Ancelotti Benzema 10 noyabr kuni Kadisga qarshi o'yinga qadar tuzalib ketishini tan oldi. Benzema o'ynamaydi, chunki u o'ynay olmaydi. Uning yo'qligi bizga Vinicius, Rodrigo, Valverde kabi o'yinchilardan foydalanish imkonini beradi. Lekin Karim jahon chempionatidan keyin bizga kerak bo'ladi, deya qo'shimcha qildi murabbiy. Neymar sermahsul harakatlarni amalga oshirishda davom etmoqda. Neymar yana sermahsul harakat qildi. PSG hujumchisi Liga 1ning 14-turdan o'rin olgan Lyoningga qarshi o'yinda gol urdi. Neymar joriy mavsumda klubi safida 19 ta o'yinda maydonga tushib, 15 ta gol va 10 ta golli uzatmaga mualliflik qildi.
Liga 1'da Braziliyalı futbolcu gol pas tizimi bo'yicha eng yaxshisi. Uning hisobida 19 ochko bor. Messi ijtimoiy tarmoqlarda Pikening futboldan ketishiga munosabat bildirmadi. Lionel Messi Gerard Pikening Barcelona'dan ketishiga munosabat bildirmadi. PSG'ning Argentinalı hujumchisi Barcelona'dagi sobiq sherigiga Instagram'da faoliyatini yakunlash haqidagi qaroriga izoh bermadi. Kataloniyaning El Nacional sayti xabari ko'ra Messi Pike bilan omma oldida xayrlashish niyatida emas. Bunga so'nggi yillarda o'yinchilar o'rtasida yuzaga kelgan ziddiyat sabab bo'lmoqda. 2022 yanvarda xabar qilingandek Messi Pikening maoshini kamaytirmaslik qaroridan xavfsalasi pir bo'lgan. Gerardning bunday harakati Leoning Barsada qolishi uchun zarur edi. Keyin ularning munosabatlari yomonlashdi. Shuningdek Pike Barcelona prezidenti Joan Laportaga Messi bilan shartnomani uzaytirmaslikni maslahat bergani, bu moliyaviy fair play muammosiga yechim bo'lishini ko'rsatgani xabar qilingan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.